Oy, kartadan pul yechib olgan iflos. Mana bu inson rostdan ham kasal bo'ladi. Mana shu ko'rib turgan shirindaşlar, farishtali farzandli shu insonni farzandi bo'ladi. Mana bu inson ayollari bo'ladi. Bu inson onalari bo'ladi. Voy, insof bormi? Insof. Sen ham ona tuqqandir, it tug'magandir. O'zim ota-onam o'tib ketgan shu o'zlami? Men yetimlik oshini yeb ko'rganman. Mazasi qanaqaligini bilaman-da. Mana shu bolalar meni kuyimga tushmasin. Shuni sababini sizlar bilan biz birga qilaylik-ku. Allah razı bo'lsin hammalarga. Gap bo'lishi mumkin emas. Yordam berdinglar. Rahmat. Lekin bugun shunda uyqudan tursa, kimdir Telegramda aloqaga chiqqanda, men sizga pul tashlamoqchiman. Akam soddalik qilganlar dedi. Tushunka. Xudo xohlasa davolansam, oilam barida masaqa yashayman deganlar. Ha shundan ko'rdim aytgan ekanlar, 26 million pul yechibdi. Hamma narsani udalik qilib tashlabdi. Keyin qo'ya pul yechib ola qolaylik deb bankomatga borib pul yechaman desa o'rtoqlar, karta blokka tushib qolib bankomat kartadan bermabdi. Hozir bankka aloqaga chiqish kerak ekan. 3 ish kunida ishlarni hal qilib beraman deyotgan ekan. O'shaning uchun hozir boshqa karta qo'yishga majbur bo'lamiz, lekin inshaalloh hammasi o'rtoqlar shaffof bo'ladi. Onalari, keling. O'z ayting mana xalqqa mana 3 oyingiz hammalasi tayyor, mana farzandingiz. Nima deysiz mana o'zingiz? Alloh rozi bo'lsin shu bolamdan. Holat o'zini bilib kelganlari uchun. Faqat bolam tuzalib ketsa bo'ldi. Mana shu bolamni-chi, shaniga dog' tushib qolmasin, biz uchun yaxshilik qilyaptilar. Ona qanaqalasi? Bizning xalq, mana obunachilar mehrini Xudo xolisa. Boshladimi? Mana yechib olding, bilmayman pulini menga ichirasan. O'liging ishlatib men yaqiningni o'zi menga ishlat. To'g'ri bo'lsa, ayab ketyapti, o'zimni ko'zimga yosh tushadi. Men kasal-ku, qara. Kasal ustidan pul ishlaysanmi? To'g'risi, ona Xudo xolisa qilmay boshladimmi inshaalloh. Qiray bo'lib tursam, og'ir ketqizaman. O'rtoqlar, iltimos qilaman sizlarga. Bloger bo'lib turib, mana 3 oy tayyor. Bu joyda Xudo xolisa men guvohlik beraman. Men qiray bo'lib tursam, Xudo xolisa o'lsam ham guvohlik beraman. Mana shu insonni rostdan kasalligiga o'rtoqlar men guvohlik beraman. Iltimos sizlarga. Bu inson tuzalib ketishga biz sababchi bo'laylik degan maqsadda. Karta raqam qoldirib, iltimos yordam beringlar. Qo'lingizdan pul tashlash kelmasa, mana shu videoga iltimos qilaman sizlardan. Bitta like bosib, 5 ta 10 ta yaqiningizga jo'natib, storiesga qo'yib bering. Machinangiz sog'ayib ketsa inshaalloh Xudo xolisa butun umr mana shu onalarga duo qilib o'tishadi Xudo xolisa o'rtoqlar. To'g'risi, men ham xolisona Alloh uchun kelyapman. O'g'il bola so'z o'rtoqlar. Menga men unaqa narsa qo'ymayman o'zi. Qo'ymaganman, lekin bu insonni ko'rib men chidab tura olmayman. Yana qaytaraman. Yetimlik oshini tatib ko'rgandan so'rash kerak-ku. Og'ir narsa, shu aslan juda og'ir narsa. Bolalar yosh hali. Keling, sababchi bo'lib qolaylik shu bolalar. Otali, onali bo'lsa, iltimos sizlar o'rtoqlar. Qolganiga yordam berib olinglar, iltimos deganlar. Undan oldingi videoni ham ko'rdik, undan ham kartani o'zgartirib qo'ydi, ayollarnikini qo'yib qo'ydi. Xudo xolisa operatsiyaga yana bitta qaytarib oling. Bizga 18 ming dollar deyishdi. Shu insonni Xudo xolisa oyoqqa turg'izib olaylik. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin Xudo xolisa o'rtoqlar.